بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugün Rabi'ul Evvel ayının 12. günüdür. Rabi'ul Evvel ayı Server-i Kainat, Hatemen Nebiyyin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tevellüt topgan ayları hisoblanadi. Katta tarixiy voqea. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kelganlarida yeryüzü boshqacha edi. Janob Rasululloh kelganlaridan keyin yer yuzi boshqa tarafga o'zgardi. Rasulullohning kelishlarini xulosa qilib ana shunday ta'riflasak loyiq bo'ladi. Yer yuzini jaholat qoplagan edi. Rasululloh kelishlari bilan yer yuzini ilm, ma'rifat egalladi. İnsanlar cahillikni eng yuqori cho'qqisiga chiqqan zaman bo'lgan. Endi ular Alloh taoloning marhamati bilan ma'rifatda, ilmda yashamoqlik baxtiga muyassar bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhissalomni muhabbati, Rasulullohni yaxshi ko'rish iymonning talabi, iymonning taqozosi hisoblanadi. Rasulullohni yaxshi ko'rish ning hukmi vojib. Kim ana shu narsaga erisha olmasa, uning iymoni mukammal bo'lmaydi. Payg'ambarimiz alayhissalom muborak hadislarda dedilar: La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi va waladihi wan-nasi ajma'in. Birortangiz haqiqiy mu'min kamil bo'la olmaydi, toyinki men unga ota-onasidan ham, bola-chaqasidan ham va barcha odamlardan ham mahbubroq bo'lmagunimcha, dedilar. Hamma odamlardan, hatto bola-chaqasidan ham, ota-onasidan ham ko'ra meni yaxshiroq ko'rmaguncha mu'mini komil bo'la olmaydi, dedilar. Bir kun Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning huzurlarida edilar. Hazrati Umarning qo'llaridan tutdilar. Shunda Hazrati Umar dedilar: "Ey Allohning rasuli, siz men uchun eng mahbub bo'lgan zotsiz. Sizni hammadan yaxshi ko'raman, jonimdan boshqa", dedilar. Jonimdan boshqa hamma narsadan yaxshi, hammadan yaxshi ko'raman. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom: "Qasam Allohgaki, joningdan ham yaxshiroq ko'rmaganingcha bo'lmaydi", dedilar. Shunda Hazrat Umar o'ylab turib: "Ey Allohning rasuli, endi sizni jonimdan ham ko'ra yaxshiroq ko'raman", dedilar. Shunda payg'ambarimiz: "Al-ani ya Umar, ey Umar, endi iymoning komil bo'ldi", dedilar. Hazrat Umar o'ylab ko'rdilar. O'ylasalar, haqiqatda janob Rasulullohning muhabbatlari insonning jonidan ham muqaddamdir. Nega? Chunki insonning joni ikki dunyoda Rasulullohning muhabbati bilan najot topadi. Insonning joni Rasulullohning muhabbati bilan do'zaxda yonmaydi. Insonning joni, nafsi Rasulullohning muhabbati bilan jannatga kiradi. Shuning uchun Rasulullohning muhabbati jonimizdan ham ilgari. Uning sababi shu yerda. Ana shu narsa bo'lmasa bo'lmaydi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar: "Bir kuni o'tirgan edik, bir kishi keldi. Ey Allohning rasuli, qiyomat qachon?" dedi.
payg'ambarimiz qiyomatga nima tayyorlab qo'yding dedilar. Shunda u sahobiy, namozlarim ham kam, ro'zalarim ham kam, sadaqa ihsonlarim ham kam, ko'p narsa tayyorlay olmadim, faqat bitta ishim bor, Alloh va Rasulini yaxshi ko'raman dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom anta ma'amman ahbabta, sen bu dunyoda kimni yaxshi ko'rsang oxiratda u bilan birga bo'lasan dedilar. Inson bu dunyoda kimni yaxshi ko'rsa oxiratda u bilan birga bo'ladi. Bu muhabbatning samarasi. Rasulullohni yaxshi ko'ramiz, uning mevasi shu. Qiyomatda bu dunyoda Rasulini yaxshi ko'rsak, qiyomatda ul janobning oldilarida bo'lamiz. Ul janob bilan birga bo'lamiz. Endi kim ko'proq yaxshi ko'radi payg'ambarimizni? Payg'ambarimizni qancha ko'p tanigan sari mu'min musulmon shuncha muhabbati ziyoda bo'lib boraveradi. Tanimagan odam yaxshi ko'ra olmaydi. Shuning uchun sahobalarchalik hech kim payg'ambarimizga muhabbat qo'ya olmagan. Eng kam, eng ko'p yaxshi ko'rgan insonlar payg'ambarimizni sahobalar bo'lgan. Nega? Chunki ular yaqindan tanigan. Ular Rasulullohni ko'rganlar. Ular Rasululloh bilan birga yashaganlar. Eng ko'p taniganliklari uchun ular eng ko'p yaxshi ko'rganlar. So'ng keyingilar, so'ng tobi'iylar, ulardan keyingilar. Rasulullohga yaqin yashaganliklari uchun va Rasulullohni ko'proq taniganliklari uchun. Hazrati Bilal payg'ambarimiz alayhissalomning muazzinlari Rasulullohning muazzinlari degan nomga munosib topilgan sahobiy. Qora Habash, qullardan chiqqan Habash. Rasululloh davrlarida azon aytardilar. Rasululloh vafot etdilar. Hazrati Bilal azon aytishga keldilar odatdagidek. Qarasalar imom joylarda yo'q. Hazrat Bilal azon ayta olmadilar. Imomni har kuni ko'rib turib azon aytardilar. Rasulullohni ko'rib turib. Qarasalar Rasululloh joylarda yo'q, azon ayta olmadilar. Harakat qildilar, urindilar, azon ayta olmadilar. O'zlarini to'xtata olmadilar. Muhabbat hamin qadar edi. Demak, Rasululloh azon aytishligini, ana shunday ulug' sharafni shuning uchun ham Hazrati Bilolga ravo ko'rgan ekanlar. U kishining muhabbatlarini Rasululloh bilganlar. Hazrati Bilol o'lim to'shagida yotibdilar. Xotinlari chiday olmasdan "Voy voyloh" dedi. "Ey, sho'rimiz quridi" dedi. Erlardan ayrilyapti. Jon taslim qilyaptilar Hazrat Bilol. Shunda Hazrati Bilal va faraha g'adan nalqal ahibbata Muhammadan va ashabahu. Xotinlari voy sho'rim desa Hazrati Bilal qanday ham xursandchilik, qanday ham ulug' xursandchilik. Ertaga do'stlarimga yo'liqaman payg'ambarimiz va sahobalarga dedilar. Jon taslim qilayotgan odam ana shunday holat. Ularning muhabbati ana shunday cheksiz edi. Payg'ambarimizga bo'lgan muhabbat tirikliklarida qanday muhabbat bo'lsa, vafotlardan keyin ham xuddi ana shu muhabbat bo'lishi kerak. Rasululloh oramizda yo'q-ku demang. Muhammad ibn al-Munkadir bu kishi muhaddislardan, tobi'iylarning olimlaridan bo'lganlar. Biror bir hadis zikr qilinsa, shunaqa yig'lar ekanlar, shunaqa yig'lar ekanlar, yonlaridagi odamni rahmi kelib ketar ekan. Bir hadisni zikr qilinganda. Hadis kimning so'zi? Hadis payg'ambarimiz alayhissalomning muborak so'zlari. Ular hadisni aytganda yoki hadisni eshitganda xuddi payg'ambarimiz oldimizda o'tiribdilar degan holatga tushar ekanlar. Ana shu muhabbatning zo'rligidan. Qol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam deb biroq o'qidimi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dedilar.
deb o'qigandan keyin sukut qiling, orqasidan aytilayotgan so'z payg'ambarimizning hadislari bo'ladi. Unga ana shunday ehtirom bilan qarash kerak. Xuddi Rasululloh tirik gapirayotgandek qabul qilish kerak. Sizlar choy ichib o'tiravering, biz gapiraveramiz deyish bo'lmaydi. U mensimaslik bo'ladi. Oyat hadisga hurmatsizlik bo'ladi. Abdurrahmon bin Mahdi rahmatullohi alayhi bu kishi buyuk muhaddislardan. Payg'ambarimiz alayhissalomning hadislarini o'qimoqchi bo'lsalar, la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabiy. Oyat karimasini o'qirganlar. Oyat karimaning mazmuni shunday. Tovushlaringizni, ovozlaringizni Rasulullohning ovozidan baland qilmang. Qarang, hozir men hadis o'qiyman. Tovushlaringiz chiqmasin, Rasulullohning tovushlaridan baland qilmang deb ogohlantirib qo'yar ekanlar yonlardagi. Imom Molik rahmatullohi alayh payg'ambarimiz alayhissalomning hadislarini o'qib, shogirdlariga aytib o'tirgan edilar. Juda ahvollari og'irlashdi. Ranglari o'chib, bir holatga tushdilar. Suhbat davom etdi. Suhbat tugagandan keyin shogirdlari dars paytida bizga dars berayotganingizda juda og'ir ahvolga tushdingiz, ranglaringiz ham o'chib ketdi. Sababi nima deganlarida ichimga chayon kirib olgan ekan, chiqaq chaqib oldi. Nima uchun to'xtatmadingiz desalar, Rasulullohning so'zlarini bo'lgim kelmadi degan. Rasulullohning so'zlarini bo'lgim kelmadi, chayonga ham chaqavor debdi. Ana shunday e'tibor bilan, ana shunday muhabbat bilan qaraganlar. Biz bugun payg'ambarimiz alayhissalom shunday degan ekanlar desak, bu hadisni men ham bilaman deb qo'yadi. To'g'ri bilishingiz mumkin, lekin birinchi marta eshitayotgandek qabul qiling. Muhabbatingiz xuddi birinchi marta eshitayotgandek bo'lsin. Ana shunday e'tibor bilan qarang. Demak, quruq men payg'ambarimizni yaxshi ko'raman degan so'z bilan muhabbatga erishib bo'lmaydi. Amalimizda, harakatimizda, ul janobga ko'rsatadigan ehtiromimizda, payg'ambarimiz alayhissalomning sunnatlariga ergashishlikda va sunnatlarni qabul qilishlikda va u kishining sahobalariga hurmat ehtiromni ko'rsatishlikda, ahli baytlariga hurmatni ko'rsatishda, ana shu amallarimizda Rasulullohning muhabbati ko'rinish kerak. Payg'ambarimiz alayhissalomning buyruqlariga itoat qilishda, ul janob yaxshi ko'rgan narsalarni yaxshi ko'rishlikda, payg'ambarimiz yoqtirmagan narsalardan uzoq bo'lishlikda muhabbatning belgisi bilinadi. Alloh taolo ana shu muhabbatni hammamizga nasib etsin. Payg'ambarimiz alayhissalomni jamollarini oxiratda ko'rmoqligimizni Alloh hammamizga muvaffaq aylasin, musharraf aylasin. Shafoatlarga noil bo'lmoqligimizni Alloh hammamizga nasib etsin. Bugun juma suhbatimiz mavzusi salomatligini asrash omonat deb nomlangan. 1-dekabr kuni OIDSga qarshi kurash kuni deb e'lon qilingan butun dunyoda. OIDS degani o'sha bugungi kunni dunyoda asr vabosiga aylangan kasallik. Boshqacha nomi SPID deyiladi. Nihoyatda xatarli va dahshatli, bekorga asr vabosi degan nomni olmagan. Bu vabo. Vabo degani ommaviy qirg'in degan. Insoniyatni ommaviy qirg'ini vabo deyiladi, vabo kasallik deyiladi. Ana shu vaboga tenglatilyapti. Bu bejiz emas, chunki uni davosi bugun yo'q. Uni davosini mana necha yillardan beri izlaydilar, hali olimlar topolmaydi. Ana shu narsaga kurash kuni deb alohida 1-dekabrni xalqaro kun deb e'lon qilingan.
unga kurashni, kurashga butun insoniyatni jalb qilingan. Butun insoniyat, bitta mamlakat, bir shahar yoki bir yurtga tegishli narsa emas bu. Bu dahshatli, xatarli kasallik, vabo kirmagan yurt yo'q. Kirmagan yurt yo'q. Eng achinarlisi musulmon yurtlarga ham kirgan. Mana bu achinarli. Chunki bu vaboni, bu xatarli kasallikni musulmon yurtlarga kirish mumkin emas kirish. Uni tasavvur qilib bo'lmaydi. Uni tasavvur qilib bo'lmaydi. U nimaning orqasidan keladi? Unga asosiy sabab nima? Asosiy sabablardan biri zino. Zino. Insoniyat ana shu ilohiy ta'limotlardan yiroqlashganligi asosiy sabab. Hamma ilohiy ta'limotlarda, hamma samoviy kitoblarda, barcha payg'ambarlarga berilgan kitob sahifalarida zinoni harom qilingan. Nikoh insoniyat uchun tanlangan yo'l. Insoniyat uchun eng o'ziga muqaddas mavjudotga yarashadigan, o'ziga yarashadigan yo'l tanlangan. Nikoh yo'li bilan. Undan insoniyat chekindimi, balo musibatlarga duchor bo'laveradi. Halokatga duchor bo'laveradi. Ana shu asosda hayot kechirsalar, nikoh asosida halol pokiza hayot kechirsalar bu narsa bo'lmaydi. Asosiy sababi o'sha narsa. Shu narsadan kelib chiqadi. Bizning shariatimizda ham zinodan qaytarilgan. Alloh taolo bismillahir rohmanir rohim va la taqrabu zina innahu kana fahishatan va sa'a sabila. Zinoga yaqinlashmanglar. U fohishadir, u buzuqlikdir va yomon yo'ldir dedi. U yomon yo'l. U buzuq yo'l. U fahsh yo'l. Zino qilmang demadi, zinoga yaqinlashmang, yoniga ham bormaydi. Hatto zinoga olib boradigan ishlardan ham qaytarilgan. Nomahramga qaramang. U bilan xilvatda qolmang. Shahvat nazari bilan qaramang. Bir marta ko'zingiz tushsa yana qaytib qaramang. Qancha ta'limotlar bor. Hammasi ana shu zinodan insonni qochishligiga xizmat qiladi. Shuning uchun mashru qilingan, shariatga kiritilgan. Insoniyatni xor qiladigan, insoniyatni o'zining jan darajasidan, inson degan darajasidan tushirib yuboradigan narsa zino. Odamlar oxirgi davrlarda zinodan zerikib, undan ham dahshatlisiga o'tdilar. Uni hammamiz tushuntiribmiz. Endi u bilan insonilik tabiatidan ham chiqib ketishdi. Chunki insonilik tabiatida u narsa yo'q. Insonilik tabiatiga qarshi kurash ochdilar. Chunki insoniyat tabiati, hatto hayvonning tabiatida ham u narsa yo'q. Shu darajada izdan chiqishdi. Chunki inson bir gunoh qilgandan keyin boshqa gunohlarni chaqiraveradi. Bir gunoh boshlangancha, bir luqma harom narsa kirib qolsa ichimizga, u keyingi luqmani chaqiraveradi. Shuning uchun Alloh taolo yaqinlashmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir muborak so'zlarining ma'nosida qaysi bir qavmning ichida fahsh zohir bo'lsa, odamlar uni oshkora qilsa, ana shu qavmga, ana shu jamoatga Alloh taolo ota bobolari eshitmagan, ota bobolari ko'rmagan kasalliklarni nozil qiladi dedilar. Mana shu bugungi suhbatimizning mavzusi payg'ambarimiz alayhissalomning muborak so'zlarini ta'kidi bo'ladi, tasdiqi bo'ladi. Ota bobolarimiz eshitganmi shu narsa? Shu spid degan narsani ota bobolarimiz eshitgan? Eshitmagan. Ana shu narsa fahsh, buzuqlik oshkora bo'lgandan keyin
Alloh taolo shunday vaboni yuboradi. Shunday dahshatli narsalarni yuboradi. Alloh asrasin. Ana shunga olib boradigan ikkinchi bir illat bu giyohvandlik. Giyohvandlik. Mo'min musulmon odam, mo'min musulmonlar yashayotgan joyda giyohvandlik bo'lishi mumkin emas. Bu harom narsa. Mo'min musulmon odam harom narsadan hazar qilib yashaydi. U narsani iste'mol qilishi u yoqda tursin, qo'liga ham olmaydi. Musulmon odam islomdan xabari bor odam. U narsani harom, harish, iflos narsalarni qo'liga ham olmaydi. Iste'molni qo'yavering endi. Birov uzatsa, mana uni ol desa, hazar qiladi. Qo'y deydi. Ushlamayman deydi. Lekin ana shu narsa ham bugun musulmonlar yashayotgan jamiyatga kirib keldi. Dunyoda yaxshilar ko'p, yomonlar ham bor ekan. Yaxshilar endi g'aflatda qolmasdan doim ogoh bo'lib yashashlari kerak. O'zlarini ehtiyot qilishlari kerak. Beparvolikka yo'l qo'yishlari kerak emas. Doim ogoh turishlari kerak. Alloh taolo shaytonni sifatlaganda minal jinnati van nas. Shayton jinlardan bo'ladi va odamlardan bo'ladi dedi. Unda insonlar insonlarning shaytoni. Odamlarning shaytoni. Ulamolarimiz aytadilarki, odamlarning shaytoni insonlarning shaytonidan ko'ra og'irroq deydi. Musibati ko'proq deydi. Odamning shaytoni jinning shaytonidan ham ko'proq ta'sir qilar ekan. Nega desa, jinning shaytoni qalbingga vasvasa qiladi-yu, odamning shaytoni ko'zingga ko'rsatib ham qo'yadi deydilar. Ko'rsatib qo'yish, ko'zimizga ko'rsatib qo'yish jinning shaytonlarida yo'q. Odamlarda bor. Mana deydi. Mana bu narsani juda aniq bilib olish kerak bu haqiqatni. Juda ehtiyot bo'lish kerak. Uning ukasi, giyohvandlikning ukasi bugun ichkilikbozlik. Juda dahshat. Uning oqibatini bugun hamma ko'ryapti. Butun insoniyat ko'ryapti. Insonni inson qilgan narsa uning aqli. Boshqa hayvonlardan insonning farqi aqlida. Shuning uchun aqlli insonni yosh bolasi ham devday tuyani burnidan ip solib yetaklab ketaveradi. Alloh taolo o'sha aql bergani uchun. Ana shu devday tuyani agar aqli bo'lganda ipni mundoq tortsa hali bola yiqiladi, ketaveradi. Shuni mundoq tortib bolani yiqitishlikka aqli yetmaydi uni. Bu ichkilikbozlik, giyohvandlik, bu narsalar insonni o'sha inson qilib turgan xususiyatidan ajratadigan narsa. Aqlidan judo qiladigan narsa. Aqlidan judo bo'ldimi inson u hamma narsani qiladi. Dinimizda bu ichkilikni xamr deydi kitoblarimizda. Ummul xaboif deb nomlangan. Ummul xaboif degani hamma yomonliklarni, hamma buzuqliklarning onasi degan. Chunki hamma gunoh ana shundan tug'iladi. Ichib olgandan keyin aqlini yo'qotgan, birovni so'kadi, birovni uradi, birovni tahqirlaydi. Hech bo'lmagandan keyin uyiga keladi, xotini bilan urishadi. Bugun savolning eng ko'p qismi shu, ayolimni taloq qo'yib qo'yibman. Esi xushingiz joyidamidi? Ichib olgandimda. Kasofati shu. Ichib olgandan keyin aqlini yo'qotadi. Nima deysiz? Degani nima degani bilmaydi. U hamma narsa qiladi. Mana bu ham bugungi kunning vabosi. Bugungi kunning vabosi. Mana kecha yaqinda 15-chi anorog'i noyabr kuni muhtaram yurtboshimiz jinoyatchilikka, huquqbuzarlikka qarshi kurashish, jinoyatchilikni oldini olish masalasida selektor o'tkazdilar, o'zlari rahbarlik qilib jinoyatchilikni aytildi. Ko'p jinoyatlarga sabab bo'lgan narsa o'zi shu.
giyohvandlik, ichkilik insonni xushini oladigan, aqlini oladigan narsa. Shunday zamonda, shunday ma'murchilik, shunday tinch, omon zamonda, omon yurtda jinoyatni eshitish mumkinmi? Mumkin emas. Ana shu narsalardan xalq uzoq bo'lsa, o'zini o'nglasa, aqli xushini bilsa, jinoyatga qo'l urmaydi. Qolaversa, u jinoyatchilikka qarshi kurashish deganda jinoyatni oldini olish degan masalani ilgari surdilar. Jinoyat bo'lgandan keyin uni qamash bilan ovora bo'lish emas. Umas masala. Masala o'sha jinoyatni oldini olish. Tushuntiringlar xalqqa. Deb murojaat qilyaptilar hammaga. Qaysi ishda ishlashdan qat'iy nazar, u imommi, boshqami, hammaga vazifa qo'yildi. Bizning vazifamiz u. Alloh taolo Qur'oni Karimda va ta'avanu alal birri va taqvo va la ta'avanu alal ismi val udvon. Yaxshilik va taqvoda bir-birlaringizga yordam bering. Gunoh va adovatda bir-birlaringizga yordam bermang dedi. Bu Alloh taoloning murojaati bu. Allohning xitobi. Yaxshi ishlar bo'lsa bir-biringizga yordam bering o'sha yaxshi ishlarda. Gunohlarda bir-biringizga yordam bermang. Indamasdan o'tishlik ana shu yordam berish bo'ladi. Biroq bir gunoh qilib turibdimi? Jinoyat qilib turibdimi? Indamasdan o'tsangiz ana shu o'shanga yordam berish bo'ladi. O'shaning rivojiga hissa qo'shish bo'ladi. Mahalla bir shiorni oldiga qo'ysin dedilar. Mahallada jinoyatchilik sodir bo'lmasin mening mahallamda degan tushuncha bilan yashaylik dedilar. Mahalla ahlilari hammasi ana shu tushuncha bilan yashasa bo'ldi, mahallada jinoyat bo'lmaydi. U uchun mahalla birdek harakat qilish kerak. Masalan, mahallada bitta o'sha giyohvandlik moddasini sotadigan odam paydo bo'lib qoldi. Oling o'rtaga uni. Mahalla ahlilari qayerga boradi? Gapni eshitmasa, uni aytadigan joylar bor, eshitish kerak. Mening oilam omon-ku demang. U vabo oilamizga ham kirishi mumkin. Uni kirgazishlikni yo'lini juda yaxshi biladi ular. Mahallada fohishavozlik bo'lyapti. Ko'zni yumib o'tib bo'ladimi? Ichkilik vozlik bo'lyapti. Ko'zni yumib o'tib bo'ladimi? Yoki qimorvozlik bo'ladi. Bolalarimiz o'shalarning oldidan o'tadi. Yuqmaydi deb kim kafolat beradi? Qo'y buni yog'ayni. Yig'ishtir buni. Mana bu yoshlarga ta'siri yomon buni. Deyolmaymizmi? Hammani, butun jamoatchilikni fikrini tortdilar. Butun jamoatchilik bunga harakat qilsin. Yurtda jinoyat bo'lmasin deyaptilar. Qanday ulug' da'vat bu? Bu da'vatdan o'zimizni chetga olishligimiz mumkin emas. Dinimizda sog'liqni saqlash masalasiga juda katta e'tibor berilgan. Sog'liqni saqlash, davolanish bu vojib. Kitoblarimizda uning hukmini vojib degan. Yo'q, o'lib ketsam mayli, davolanmayman deyishlik bu jaholat bu. Chunki payg'ambarimiz degan zot kasal bo'lganlarda tabib chaqirganlar. Payg'ambarimiz degan zot sog'liqni saqlash, davolanishda shunaqa ko'p ta'limotlar, hadis shariflar kelganki, hatto alohida tibbun nabiy degan kitoblar yozilgan. Ana shu hadislarni yig'ib, ana shu ma'lumotlarni yig'ib. Tibbun nabiy payg'ambarimiz alayhisalomning tabobatlari degan alohida kitob bor. Uni qadriga yetish, sog'liqni asrash, sog'liqni saqlash, sog'liq bu Alloh taoloning bergan ulug' ne'mat. Ulug' ne'mat. U ne'matni qadriga yetish uchun, u ne'matning ulug'ligini bilish uchun kasalxonalarga boringlar bemorlarni.
ziyorat qilda ko'rasiz. Qancha odamlar yotibdi. Ularni ko'rmagancha, ularni ziyorat qilmagancha bu sog'liqni qadriga yetmaymiz. Uni shukrini qilish kerak. Shukri nima bilan? Shukri ana shu sog'liqqa putur yetkazadigan narsalardan o'zini saqlash bilan. Sog'liqqa putur yetkazadigan narsa ichimlik, ichkilik, vozlik, giyohvandlik, kashandalik. Sog'liqqa putur yetkazish aniq narsalar bular, aniq tiniq narsalar. Butun mutaxassislar dunyoda jar solyapti. Ana shu narsadan o'zini saqlash bu shukrona. U ne'matga shukr qilish kerak. Ertaga yotgandan keyin afsus nadomatning foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Parvardigor hammalarimizni bilganlarimizga, eshitganlarimizga amal qilib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf aylagin. Ulug' kunlarda duo so'raganlar bor. Ularning murodlarini hosil edi. Bemorlari bor ekan. Ikkita ukamiz, onalari betob ekanlar. Akamiz, bir akamiz qizlariga duo so'rabdilar. Yana bir hoji akamiz navaralariga duo so'rabdilar. Va boshqa bemorlarimiz hammalarga Parvardigor jumla qatorda shifo komil ato etsin. Yaqinlarining baxtiga sog'i salomat qilgin. Parvardigor, ulug' kunda farzand talablari bor, farzand talablariga solih, solihalardan farzandlarni ato aylagin. Boshlariga mushkulot tushganlar, mushkulotlarni kushoyish aylagin. Qarzdorlarga o'zing g'oyibidan yetkazib, barakasi bilan berib, ularning yuzlarini yorug' aylagin. Yangi ish boshlaganlari bor ekan va safarda yurganlari bor ekan, Alloh Parvardigor hammalarning dillarida yaxshi niyatlarga yetkazib, safarlarni barakotli qilib, boshlagan yangi ishlarga o'zing rivoj ato aylagin. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika.